To'xtang. Yevropadagi 4 jamoaning birinchi logotipini ko'rsaman, siz bu logolar qaysi jamoalarga tegishli ekanini topa olasizmi? Keling, o'zingizni sinab ko'ring. Oxirgi logoni topishingizga shubham bor. Demak, o'ylab olish uchun 5 soniya vaqt. Birinchisi. Ha, bu logotip Manchester Unitedga tegishli. Ular bu logodan 1878-yilda foydalanishgan. Biz ko'rib o'rgangan mana bu logoga esa jamoa 1998-yilda ega bo'lgan. Keyingisi. Ehtimol bu logoni ko'rib sizning xayolingizga Abduqodir Husanovning Manchester City'si kelgandir. Lekin adashdingiz. Sababi bu logotip amaldagi Chempionlar Ligasi g'olibi PSJga tegishli. Ular bu logodan 1970-yilda foydalanishgan va biz ko'rib o'rgangan mana bu logotipga jamoa 2013-yilda ega chiqqan. Navbatdagisi. Bu logotip 1892-1950-yillar oralig'ida Liverpoolga tegishli bo'lgan. Ayni paytdagi logotipiga esa 2013-yilda asos solingan. So'nggi logotipni ko'rsatishimdan avval sahifamga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Siz bu orqali navbatdagi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaysiz. Demak, so'nggisi. Xo'sh, Real dedingizmi yoki Barsa? Agar shunday bo'lsa, siz yana adashdingiz. Sababi bu Bavariyaning 1900-yildagi logosi. Ayni paytdagi mana bu logosidan esa 2017-yildan beri foydalanadi. Videoni futbolga qiziqadigan do'stingizga jo'natib qo'ying.